asosida onlayn o'tkazyapti. Hozir odamlarimiz fikr yozyapti, rosa bizga fikrlarini, tanqidiy fikrlarini aytib yotishibdi. Ularni juda to'g'ri qabul qilishimiz kerak va o'z ishimizga bir dastur qilib qabul qilib olishimiz kerak odamlarimiz aytayotgan gaplarni. Birinchidan, nimani ko'tarishyapti? Mana hozir bu yerda senatorlarimiz ham ko'tarishdi. Davlat rahbarining 21 yildagi farmoni bilan daraxtlar kesilishiga moratoriy e'lon qilingan. Lekin bu muddatsiz e'lon qilingan, muddatsiz moratoriy. Lekin shunga qaramasdan daraxtlarni kesish bilan sun'iy tarzda quritish holatlari sun'iy tarzda quritish. Ko'ryapsizlarmi? O'sha haligi aytganimizdek tenderda yutib olib, bironta bino quraman deydida, daraxtlar bor. Shu daraxtlarni sun'iy sug'ormasdan, sun'iy unga zarar haligi bo'lishiga qarab kuzatuvchi bo'lib qarab turib, o'sha daraxtlarni qurib qolishiga demak olib kelyapti o'sha nima deydi, bir bino qurmoqchi bo'lganlar. Ikkinchi mana muammoni ko'tarishyapti. Ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib turganimizdek, bitta bugun ham ko'tarishdi bu masalani. Yangi o'quv yilini boshidan maktab darsliklari muammosi bilan boshlanib, endilikda darsliklarni mazmuni, ularni o'quvchilarni yoshiga, aqliy, fiziologik, psixologik imkoniyatlariga mos ravishda tayyorlanishi bilan bog'liq muammolarni ko'tarishyapti. Bugun ham shuni gapirishyapti. Biz avvalam 2019 yilda ushbu masalada parlament so'rovini so'rov doirasida o'rganishlar o'tkazgandik va hukumatga parlament so'rovini yuborganmiz. Men o'ylayman, bu masala mana baribir hal bo'lgani yo'q shu paytgacha. Senatni fan, ta'lim, sog'liqni saqlash masalalari qo'mitasi hukumatda tegishli komplekslar bilan birgalikda mana shu masalalarga qaytib bu darsliklar masalasini aytibman. O'qituvchilar, ota-onalar, ekspert olimlar hamda keng jamoatchilikning takliflari asosida darsliklarni tayyorlash, nashr etishni shaffof tizimini ishlab chiqish kerak bo'ladi. Hozir bu bo'yicha administratsiyada ham e'lon qilingan ishlar ketayotganligi, lekin bunga kirishib xalq vakillari sifatida shu ishni birgalikda amalga oshirish kerak bo'ladi. Uchinchi masala, o'tiring rahmat. Toshkentga oliy o'quv yurtiga qabul qilingan talabalarni turar joy bilan ta'minlash masalasi yakuniga yetkazilmas ekan, bu muammo har yili ko'tarilaveradi. Chunki mana qaraylarda mavjud yotoqxonalar, lekin u paytda qancha edi talabalar? Hozir oliy o'quv yurtlari qanchadan qancha ko'p tashkil qilinyapti. Talabalar soni ham ortib bormoqda. Demak, ehtiyoj ham ko'payapti. Mana Toshkent shahar hokimi tomonidan Yangi hayot tumanida yangi bunyod etilgan Toshkent Index savdo ishlab chiqarish majmuasi hududida bo'sh turgan 10,000 o'rinli tadbirkorlar binosini davlat xususiy sheriklik shartlari asosida talabalar uchun turar joyga aylantirish taklifini berdi. Lekin shuncha talabani bir hududga joylashtirilishi, mana bu yerda rektorlarimiz ham o'tirishibdi. Senator rektorlarimiz, tasavvur qilinglar, ular bitta joyga joylashtirsa, birinchidan uni ortidan qanchadan qancha boshqa muammolar kelib chiqadi. A? Xavfli. Xavfli ham deb. Boshqa ijtimoiy muammolar. Demak, u bo'yicha sanitariya gigiyena qoidalarini ta'minlash kerak bo'ladi. Poliklinikalarga tushadigan qo'shimcha yuklamalar paydo bo'ladi. Yo'llarda yuzaga keladigan tirbandliklar paydo bo'ladi. Mana tirbandliklar to'g'risida qanchadan qancha, mana ayniqsa yangi o'quv yili boshlanib, transport tirbandligi to'g'risida qanchadan qancha muammolar ko'tarilyapti, to'g'rimi? Mana shu masalalar hammamizni o'ylantirish kerak. Hammani, ayniqsa hukumat vakillarini bu masala o'ylantirish kerak. Mana bu bugun ko'targan odamlarimiz bugun mana shu masalalarda hal qilsanglar bo'lmaydimi degan chaqiriq bilan bizga murojaat qilyapti. Shuning uchun bu yerda o'tirgan hukumat a'zolari haliginaqa chiroyli, men tushunaman, juda ko'p ishlar qilyapsizlar. Chiroyli rejalar qilgansizlar. Mablag'lar ajratilyapti. Mana chiroyli qilib gapirib berdinglar hozir. Lekin uni mana bunaqangi odamlarni murojaati kamaymas ekan, demak bu ishlar qilinyaptimi yo'qmi degan savolga o'ylanib qoladi odam. Qachon odamlar dotvoy qilib ijtimoiy tarmoqqa chiqadi, shundan keyin boshlanadi. Hammasini davlat rahbariga tashlab qo'yish kerak emas. Davlat rahbariga tashlab qo'ydik. Hammasiga o'zlari munosabat bildirib, o'zlari yechim topib beryaptilar. Qolganlar nima qilib o'tiribdi unda?